Urganch dehqon bozorida aynan arzon sviterlar nelar bor ekan. Baholarni aytib bering bilan usta endi. Bahaları 45'ten başlanadı işte. 45 ming so'mdan inshaalloh boshlanadi qalingina. Bahaları 70 bin zor. Qalin ichi puxlina qishqi. 70 bin zor. Şurada 65, 50. Har xil svetlaridan bor. Urganch dehqon bozorida bu shoppingni to'g'risida aynan. Shoppingni to'g'risida Banu dehqon bozor закрытный. Banu dehqon bozordan 9 etajdan ketkalarverishda 90 bin. shoppingni oldida. Bular 90 ming so'mdan ang. 120 100'e sattık. Bular ichi qalingina, puxli qishda kiyadi. Buni ustini o'zi ang, ustini o'zi. Komplekt 160. Bular necha so'mdan shularni aytib bering bahosini. Mına, iştarı bilen birge 160 bin. Ishtoni bilan birga 160 ming so'm. Komplekt. Mına, para. Arzon ekan sizdan bu yerda baholar. Men o'zim ham ko'rib keldim, mana o'zim ham shu yerdan oldim. Yani şimdi Har xil svetidan bor yana qizil, ko'k, yashil, розовый, синий. Bular 90 dan ang. 90'a mına. Bular 90 ming so'mdan bular yana. Yana firmenli narsalar. Komplekt har xil svetidan bor. Usti pasti bilan ham bor ang bular. 170. Usti pasti bilan, usti pasti bilan 150 kalınları. bu qalınları ilə 150 ming so'mdan kelishib beriladi. Zamokli, ichi ochiladi, usti pasti Bulamı? Ava, usti pasti 170 dedingizmi? 170 ga beriladi. Kelishib beriladi. Ana. Bular yana bular 100 120 dan. Keyin bunday yana jiletlar bor, ichi puxli 90 ming so'mdan. 80 bin. Kelaverasiz. Hamma narsa optim bahoda ekan bu yerda. Optim. Bozorni o'zim ham aylanib chiqdim-da, o'zim ham shu yerdan oldim mana shu. Biratdan arzon beradi ekan kelishib. Maskilar ham bor bu yoqda og'a uniki. Maskilar ham bor. Maskiler var ama 3 sonla. 3 sonluk kalın. Aytib berasiz baholarni? Ayting. Sonla yine maskiler, maskiler. Yine maskilar 310dan, 310 ming so'mdan. mana 310dan bular 315. Nam Moskva 310. 5 tane ham bor. Мужской hammasidan bor, женский носки lar. Optim bahoda kelib olaversa 3 носки 10 ming 10 mingdan bo'lib turibdi. Bo'lmasa yana Urganch shoppingni to'g'risida yana. Urganch dehqon bozorida kelaversa, ban tarafda yana sviterlar nalar bor yana to'p bo'lib. Asa yaxshi. 45 bin son. Ishlaringiz omad.